barcha barchaga assalomu alaykum sizlar bilan rustam kosimov oldingi biogoms haqida chiqargan videomizda har xil gaplar bo'lgan ekan ya'ni bu biogoms biznesi bo'lmaydi yurmaydi sizlar firibgarsizlar va bundan tashqari har xil savollar bo'lgan ekan Shuna biz oydinlik kiritish uchun qo'qondagi masurxon akamizning yonilariga keldik assalomu alaykum Va alaykum assalom charchamasoli yaxshi keldilarmi xo xudoga shukur masurxon aka mana oldingi videomizda ko'p kommentariyaga savollar <laughs> bo'lgan ekan ya'ni bu biznes bo'lmaydi yurmaydi sotishda qanday qilamiz degan qiziqqan odamlar <laughs> savol bergan ekan asosiysi sotuv qanaqa bo'ladi aka ko'pchilikda qiziqqan savollardan biri sotish masalasiga keladigan bo'lsak man o'zimni tajribamdan kelib chiqqan holda misol to'rt kvadratdan boshlagan bo'lsam o'ttiz kvadratga qo'yganman o'sha ikki oy ikki oy davomida oже ko'payib ketishini ko'rgan o'zim ko'zim bilan ko'rganim uchun xursand bo'lib o'zimni qo'shnilarimga tanishlarimga misol yaxshi foyda ko'rganim hisobiga man ham ularga birodarlarga yaxshilik bir bo'lishay deb degan niyatda aytib beryganman ko'pchilik qiziqishgan asosiy endi boshlanishida hamma o'zini tanish bilishlariga aytadi aytadibirodaarga aytadi keyin yana ham nima qilmoqchi bo'lsa ijtimoiy tarmoqqa chiqadi tanitish uchun tanitish uchun ha ya'ni hozir e, ijtimoiy tarmoq deganingizga e, ijtimoiy tarmoq deganda ya'ni e, tiktok youtube instagram telegram facebook bol ijtimoiy tarmoqqa ya'ni bu kengaytirishlar o'zlaringga bog'liq kengroq ishlash uchun ijtimoiy tarmoqqa chiqarish kerak demak de. tushunishimiz bo'yicha e, boshlanishda ijtimoiy tarmoqqa bermagansiz a yo'q bir so'm sarflamagan bir so'm sarflamagansiz yo' yo' ya'ni reklama qilish uchunda reklama qilish uchun ya'ni endi reklama qilish uchun bir so'm pul sarf qilinmagan deyilganida ya'ni bepul og'zaki aytib chiqilgan tanish bilishlari orqali kontakt orqali klient topilgan shu orqali sotgansiz bo'yicha shunaqa ikkita klient bilan o'zi foydaga kirib qolar ekan bu bi biznesida boshlaganingizdan keyin qanchadan keyin foydaga kirgansiz uch oyda o'zi foydaga kirganmi ha uchinchi oydan foyda foydalan foyda kirganmi ha shu bilan manimcha astla sekinasekimlik ko'payib ketgan ha ko'payib ketilgan endi qarang biogomi o'zi xaridori qanaqa ekan aka chiqqan mahsulot chiqsa chiqsa mahsuloti bu asosiy xaridorlar buni теплицsаchilar dehqonlar ko'chatchilar gulchilar bo'ladi keyin misol uyida mol qo'yi borlar misol tabiiy o'g'it chiqaraman demoqchi bo'lganlar misol shu bilan shug'ullansa bo'ladi ya'ni klientlari bor demoqsiz kliyentlari bor hozir sotish muammo muammoemasmibegou sotish muammo emas buni har doim naqd mana shu o'zbekistonda qarori bilan yigirma bir dekabrga chiqqan qaror asoslanib yigirma oltinchi yilgacha shu dehqonchilik bilan shug'ullanadiganlar va kimki ekin ekadigan nimalar odamlar shu tabiiy o'g'itga o'tishga qaror bo'lgan selitra m vosalar ishlatilmaydida ko'p ekspertlar qaytgan hisobiga o'zbekistonda shunqa qaror qilishgan xudoxohlas ya'ni se... tabiiy mahsulot ishlatish kerak deyigan qaror foydalanish kerak ha buni 'shaning uchun biz aniq bilib turibmizki xudo xohlasa bu kelajagi bor biznes ekan bor kim shug'ullansa xudo xohlasa kam bo'lmaydi rizqi nasib asosiy chuvalchen ham biznesi bor ham biogomus biznesi bor biogomusda asosiy xaridorlari mina aytib o'tganimdek qancha bir dehqon bo'ladimi fermer <laughs> bo'ladimi yeriga ekadigan nimaiki narsa borki o'sha uh biogomus -huh. rivojlantirishga uh, любой ko'chatdi foyda beradi foyda beradi yana uh, masurxon aka ko'pchilikda shunaqa savol bo'lgan ekan buugomis biznesi kelajagidan tashqari yana tayyorlanish qanaqa jarayonlari bo'ladi qanday tayyorlanadi boshida tayyorlanmoqchi bo'lsa nimadan boshlash kerak go'ngni olgandan keyin degan ko'pchilik savol bo'lgan edi shularga oydinlik kiritib ketsak mayli hop bizga endi asosiy birinchi oche joy kerak bo'ladi joy kerak joy kerak bo'ladi keyin u nima asosiy mol dugo'ngi ot dugongi barcha chiraydigan mahsulot <impleans> borki hammasi o'sha chuvalchenlar iste'mol qilib o'zidan <impleans> chiqqan <impleans> o'g'itni o'sha biz biogomu qilib nima chuvalchena yordamida b qiliboladi ya'ni hozir video davomida tomosha qilasizlar qanday boshida tayyorlanishi kerak go'n kelgandan keyin qanaqa ish jarayonlarini masulxon akamizning keyingi joylariga borib sizlarga ko'rsatib o'tib ketamiz bizga ishlaydigan asosiy mol dugo'ngi qo'ydugo'ngi otdugo'ngi ishlaydi boshlanishiga tavsiya qilinadi mol dugo'ngini ikki oylik dan boshlab olti oylikgacha olish tavsiya qilinadi tavsiya qilinadi ha o'sha misol olib kelib buyoqqa to'kilgandan keyin buni yigirma santimetr yoyiladida xuddi mana shu ko'rinishda xuddi shunaqa yigirma santimetr yoyilib turib iloji bo'lsa somon yoyiladida tepasiga keyin ustidan shilta qilib suv sepiladi u misol suv kerak narsa bunisu ko'rib turganlaringda qattiq bo'ladi misol qancha suv bilan yumshatiladida asosiy nimasi keyin mana e, yana savol bo'lgan yani edi Boshda go'ngda kelgandan keyin qanaqa go'ng oilish kerak asosiysi mm -hmm. e, Go'ng kelgandan keyin ke, yayilish jarayonlarini aytdik mm -hmm. keyin o'ziga yarasha ketma ketliklari qanaqa deb savol berishgan edi aka mm -hmm. qanaqa go'ng olish kerak asosiysi k işte. asosiysi boshlanishiga uh -huh. mol go'ngi yaxshi bo'ladi keyin o'sha mol go'ngi 2 oylik 5 oylik 6 oylikgacha go'ng bo'lishi kerak dam olgan go'n bo'lsa ham yaxshi bo'ladi Hmm. demak siz aytmoqchisizki yangi go'ng o'rta uh, juda yam shilta bo'ladi <coughs> namligi ko'proq bo'ladi hozirgi hmm. uh, hmm. uh, paytda mana qish sharoitida uni uh, baribir suvini uh, chiqarish kerak hisoblanadi hmm. hmm. shuning uchun iloji boricha uh, jichcha turib qolgan quruqroq hmm. go'ng bo'lsa yaxshiroq to'g'rimi aka endi yangi go'ng bo'ladigan bo'lsa uni somon bilan aralashtirib turib uh, bir oyga dam oltirib qo'yish kerak dam oltirib qo'ysa o'sha chuvalchinlarga oziqa <muchos> ma'qul bo'ladi ikki oylikk kelib qoladi ya'ni bu somon deganingiz somon yangi nda namligini o'ziga ma'lum <muchos> miqdorda tortish hisobiga aralashgan holatda <muchos> me'yoriga keladi aka qiziydi qiziydigani qiziydi o'ziga joyiga keladi joyiga keladi ko'rsatib o'tib ketgan edi ya'ni tovuq ferma to'xtatilib bu beo biznesi boshlanganligi haqida aytib o'tib ketgan edi ko'pchilikda shunaqa savollar bo'ldi tushunmovchiliklar bo'ldi yana ham to'liqroq ma'lumot bering nima sababdan tovuq ferma tayyor biznes to'xtatilgani boshqa biznesga harakat qilingan degan savollar bo'ldi aka shunga jichcha oydinlik kiritib ketsak hmm. asosiy tovuqdan endi hashamati ko'proq uh, qarov bo'yicha ulug'bek shogirdim shug'ullangan sizlarga shu ulug'bek batafsil ma'lumot beradi ulug'bek aka mana e, masurxon akamizni shogirdlari ekansiz aka asosiy qarov boqish bo'yicha siz ekansiz aka mana shu tovuq boqish biznesini necha yil oldin boshlagan e, edilar ikki ming o'n sakkizinchi yildi boshida başla boshlagan boshlangan edi qancha bo'ldi hozir to'xtatilganiga ikki yil bo'ldi ikki e, yil bo'ldi a ikki e, yil shu'ikki yil bo'ldi e, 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 keyin shu qatori ulug'bek akamiz bizga video tashlab bergunedilar ya'ni to'rt yil oldingi videoni saqlab qo'ygan ekansiz aka birinchi boshlaganmiz birinchi boshlaganingizda ya'ni to'rt yil oldingi videoda e, sizlarga oldin tomosha qilinglar ya'ni eski holati qanaqa bo'lgan tog'uq fermani hozir bu yerda tovg'uq ferma yo'q уже to'xtatilgan ichkarida tovuqlar yo'q ya'ni ichkarida faqat choval changlar bor ya'ni biogos biznesi shug'ullanyapti ichkarida ichkariga kirmaymiz eski holatda video tomosha qilinglar keyin sizlarga nima sababdan to'xtatilib biogoms biznesi e, boshlanganini o'zlarini e, havola azizlar mana videoda birgalikda tomosha qildik ulug'bek aka videoda judayam tovuqlar oz ya'ni oldingi videoyimizda biz ushbu ferma ikki yarim mingta tovuqqa moslangan deb aytib o'tib ketgan edik videoda bo'lsa judayam ozroqqa o'xshaydi aka yoki ozroq bilan boshlaganmisizlar o'sha boshlanishi ozroq bo'lgan keyin to'lgan holatda rasmlari videolari bor ia nima ko'rsatgim kelmadi sizlarga ko'rsatgiz kelmaganq ya'ni mana shu ozroq ya'ni to'g'ri ozroq paytida qancha muddat boqilgan aka 6 oy boqilgan birinchi boqilishida keyin 2,5 mingta 1,5 ming davomida boqilgan Ha. o'sha buni tugatilishiga keladigan bo'lsa, birinchi boshlaganimizda o'sha 600-700 ta bilan boshlaganmiz qish edi o'shanda qish edi qishni kirishi edi bilsangiz tuxumlarga o'shlar hamma narsa oshadi Yemlardan narxi yaxshi bo'lar. yaxshi foyda bo'lgan daromad boshida yaxshi qoniqarli bo'lgan undan keyin ozi kirganda tushadiyu baribir yemlshi keyin teskari bo'lib qolganda tanaga ham bo'lmay qolgan tanaga ham bo'lmay qolgan keyin uchta odam har doim yigirma to'rt soat band yugur yugur ko'p ishi ko'pda foydasi kamroq oshidan ko'ra foydasi kamroq bo'lgan ham katta firmalar ko'pligi hisobiga o'zbekistonda liderlar boru o'shani hisobiga qoplash qiyin bo'lgan o'zi zerikkelganda basdan zerikib keyin demak tushunishimiz bo'yicha ulug'bek aka olti oy davomida shu video orqali hajmdagi to'g'urlar bilan boqilgan 6 oydan keyin ikki yarim mingtaga olib chiqib ya'ni 1,5 yil o'shai katta holatda boqilgana 2,5 ta katta объем shundan so'ng sekin sekin asta sekinla yig'ishtirish boshlangan ekan bitta yig'ishtirib olib chiqib tahlangan a bittada yig'ishtirib olib chiqib k yana to'liqroq ma'lumot bersa qanaqa jarayonlar yuzaga kelgan tovuq fermani ichidagi yana to'xtatishiga sabb ko'p jarayonlar yuzaga kelgan bir yem kelmay qolgan argentinadan yemi keladi soya degan yim keladi u kelmay qolgan bir shobodalashib qolgan juda ko'p buni nimasi ichida misol bitta odam o'zingiz xo'jayin bo'lib turib ishchi qilib qo'yib ham bemalol yura olmaysizda o'zigiz xo'jayin emasiz o'zingiz o'sha yerda yurishingiz kerak posтоянно ichida boshqa biznes qilaman u bu degan narsa bo'lmasligi kerak miyada o'sha bilan bo'ldi o'sha bilan ketish kerak ishi juda ko'pda oborotga qancha tikilgan edi boshida oaborotga o'ttiz ming o'ttiz ming tikilgan edi yaxshigina pul bo'lgan ekanda joy poy qola shu bo'lar biashu o'ttiz ming ha tushunarli demak ma'lumotlar tushunarli aka endi ichkariga kiraylik ya'ni tovuq fermaga emas ya'ni bi biznesini ko'rsatgani endi qanaqa bio boqishlarini ichkarida yana sizlarga to'liqroq ma'lumot beramiz qani ketdik akalar mana o'sha tovuq ferma videodagi ko'rayotganlaringdek tepada mana демоход havo chiqib ketgani tovurda havo sovutish tizimlari qo'yilgan edi hozir olib tashlashgan tovuq fermaga tepaga suv qo'yilgan mana tovuqlarga suv berish uchun va ventilyator so'ngra tovuq fermani mana yemdi maydalash uchun aralashtirish uchun anjomlar yig'ishtirib qo'yilgan <coughs> endi mansurxon aka ish jarayoni qanaqa kechyapti bu tomonda ko'ryapmiz mana baland kaрoбкаlarka balan karobkalarimiz mana shu uh, ikkita banan karobkasi sakkiz yuz ellik ming so'm odamlarga xudo xohlasa yetkazib beryapmiz заявкаmiz bo'yicha ish qilyapmiz mana misol uchun olmoqchi bo'lgan odamlar ellik uh, kvadrat joyi bor odamlar uh, boshlamoqchi shunga uh, nima kerak asosiy chuvalchin uh, kerak keyin molni go'ngi kerak hmm. uh, molni misol ellik kvadratga hisoblaydigan bo'lsak olti tonna uh, molni go'ng kerak bo'ladi ikki oylik uch oyliku kerak bo'ladi keyin o'nyigirma yigirma karobka chuvalchang kerak bo'ladi o'sha sakson besh sakson besh million pul bo'ladi o'sha sakson besh million puli uch oy davomida ellik kvadratga chuvalchanga to'ladi ellik kvadrat chuvalchang zichlik hisobiga bular tez ko'payish hisobiga har bitta chuvalchang bittadan tuxum to'qqanda ham bittadan to'rtta chuvalchin chiqadi o'shani ichida ular shu Uh, tez ko'payib uh, tez daromadga kiradigan biznes ekan bu ya'ni uh, barakali demoqchimiz barakali da? ha barakali biznes uh, o so, to'rt oy to'rt oydan keyin biogomu tayyor bo'ladi to'rt oydan keyin biogom tayyor bo'ladi o'sha misol olti tonna go'nch solingan bo'lsa o'sha olti tonnadan odamda to'rt tonna uh, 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 toza biogomus qoladi ikki tonnasi o'zini ehtiyojiga chivalchinag chiqib ketadi chiqib <laughs> mm -hmm. ketadi уже to'rt tonna ham hozir bizni nimamizda bir kilosi bigosi ikki ming so'm qopga sotyapmiz yuz ming so'm k ellik kilolik qopda yuz ming so'm pul chiqyapti aka bularnichi aka mana bu tomondagilar bular yaиda boqadigan bir usuli bor edi bu немmeцкий texnologiya deyiladi bu kichkinagina joydan ko'proq mahsulot olish mumkin ya'ni tushunishimiz e, bo'yicha bu qanaqa texnologiya dediiz nemetskiy texnologiya nemetkiy texnologiya bo'yicha manimcha mana e, domda turadigan uyda turadigan xonadondagilar e, ham yeri bo'lishi shartemas uyni ichida ham boqsa bo'ladi qulayligi hamana mana shunday e, ko'rinishda işte. yashiydagi chuvalchanlar asta sekinlik bilan tepaga qarab chiqib ketaveradi tepaga qarab yuraveradi tagida toza begoni qolaveradi tagida toza begonmiz yashiklar mana tagi teshik endi domda bo'lsalaring domdagilarda balkon balkonni ham boqsa bo'laveradi yashiklarni qo'yib olib sekin sekin ko'paytiraveradi agar hovlida bo'lsalaring yerga imkoniyat bo'lmasa birorta uyni alohida ajratib mana shunday yashil ko'rinishda boqsalaring ham bo'laveradi masurxon aka bu yerda ko'paytirilish qanaqa ketyapti aka qanday qilib ko'paytiriladi Uh, birinchi o'rinda bizga <coughs> mol go'ngi ot go'ngi kerak bo'ladi yigirma santimetr joyga yoyiladi haligi boya videoda ko'rsatganimizdek keyin o'sha go'ngda ustiga somon solib turib shimdirib suv bilan yuviborish kerak suv tegishi kerak hamma joyiga bir qator chopib yuborish kerak bitta bir kun dam olgandan keyin yana ikkinchi kuni suv sepiladi o'shanda chuvalchenlarga uh, tayyor o'g'it uh, bo'ladi endi qanchada bur suv sachib turish kerak boqish jarayonida biz qishni kunlarida to'rt kunda bir marta suv sepamiz yoz kunlarida har kuni sepamiz bahor kuzlarda kunora suv sepamiz asosiy bularga suv kerak havo kerak uman shu go'ng kerak molni go'ngi chirindi nimaki chirindi borlarda ishlatilaveradi boshqa narsa kerak bo'lmaydi hmm. hozir hmm. ko'ryapmiz mana e eski tovuq fermadagi tepadagi suv to'planadigan e, ya'ni bochka aka suv berish mana shu bochkadan ketadimi yo ketadi. ketadi, suvda Mana grandanmiki arzondan arzondan ketadidreasuva ketadiosv an shankdsansepive agar suv kelmay qolsa bochkadan Bochkadan bo'chkadandan ishlatilveradi aka boshlanishida biogoms biznesini boshlashda qanday tavsiyalar berasiz aka mana shu o'zimda boshida man shu ferma tovuq fermam bo'lmagan misol qo'yxonaam bo'lmagan bu rejalarda bo'lmaganda bu narsa oddiy kichkinagina bir hovlimdan ikki sotix joydan boshlaganman o'ttiz kvadratdan joydan boshlaganman mana shu ko'paytirgan chuvalchnlar tez ko'paygani hisobiga mana shu man tezda foydaga kirganman ya'ni bor imkoniyatdan foydalanib qolgan ekansizda aka Uh, demak uh, qo'yxonaga uh, biogomsi de, uh, biznesini boshlash tovuq fermaga biogoms biznesini boshlash keyin o'zidan chiqqandan keyin boshlangana ko'paygandan uh, keyin endi asosiysi uh, batta aka boshlanishda man xuddi mana shu uyda boshlaganmisiz aka man shu yerda boshlaganman mana shu yerda boshlaganmn keyin molxonamda boshlaganman ichkarida ham bo'lgan aka mana shu yerdan o'zidan ko'paygan a shunchasio'zidan ko'paygan sh sakkiz oy davomida endi biogomusni mana o'zini tayyor mahsulotni effektini ko'pchilik tashqi ko'rinishi oddiy go'ngdan farqini ko'pchilik tushunmaydida aka o'shani tushuntirib bersa mana u mana tayyor mahsulot ya'ni bu biogomus o'sha molni go'ngi kaliforniya qizil yomg'ir chu'valchangli orqalichlchani berishgan berihgan qilib berishgan mana o'sha chuvalchanlar ya'ni o'sha go'ngni yeb qayta ishlab mana shu holatga keladi hech qanaqa hid bo'lmaydi mana qo'lga xullas bu go'ngemas xuddi bunday ushlaganlaringdek turpoqqa o'xshab ketadi shu darajada mayin ko'rinishga keladi mana namligi o'ttiz foiz hozir buni уже tayyor daraxtni tagiga misol uchun ko'chatlarga poli hmm. zekinlarga e, ishlatadigan e, bo'lsalari oddiy boshqa ximikat dorilarga nisbatan mafoslarga <laughs> nisbatan ancha kuchli tabiiy mahsulotda baribir tabiiy mahsulot endi o'tgan videomizda ko'pchilikda noto'g'ri tushuncha bo'lgan ekan shunaqa savol bo'lgan ekan sakkiz yuz ellik ming so'mga sakkiz yuz ellik ming so'mga bitta banan korobkami ikkita banan korobkami deb savol berishgan ekan ya'ni bitta mas mana shu ikkita banan korobkasi sakkiz yuz ellik ming so'mao'a'i masurxon aka qanaqa ko'rinishda bo'ladi bular lar <muchilar> bizda asosiy biz tarqatadigan matichniy holatda bo'ladi buni ko'rib turganlar endi qangi zichligi juda zo'r bo'ladi o'tgan videodan ham ko'rsatgdik aka mana shu mayda maydalari juda ko'p oppoqlari ko'p bo'ladi kattalari ham bo'ladi asosiy shu mayda chuvalchanlar sizlarga ke, baraka keltiradi tushunarli zichligi rosa zo'r holatda tagini kovlasangiz tagida turibdi chunki haligi m chuvalchanglar karobkani tagiga yopishib qolgan bo'lishi mumkin mana ko'ryapsizlarmi natijani xullas buni to'kkanlarinda o'zlaring ko'rasizlar eng asosiy olmoqchi bo'lsalaring u bijillab ketibdiu aka olmoqchi bo'lsalaring shekil kelasizlar mansulxon aka o'zlari ko'rsatib to'kib beradilar Sizlar yoqsa olinadi yoqmasa olinmaydi to'g'rimi ko'z bilan ko'rgan baribir boshqachada imkon qadar kelib shu yerda mansulxon aka o'zlari bilan suhbatlashib gaplashib ma'lumotlar olganlaring iloji boricha o'zlaring uchun yaxshiroq bo'lmadi Bo'lmasa, telefon orqali manzilda lokatsiya tashan bo'lsa mashinalar orqali chiqarib yuborrasizar aka albatta любой joyga chiqarib yuboradilar ya'ni xuddi mana shu holatda ishonchli e, uylaringga borgandan keyin ham o'zlari natijasini ko'rasizlar yoki e, zakaz qilishgandan e, keyin chiqarib yuborishdan oldin bir qator video olib o'zlariga tashlab yuborsng ham yaxshi yani telegramda yo'llari hmm. hmm. ko'p bu tomonda hech qanaqa muammo bo'lmaydi iloji boricha oldindan bir zakaz qilib qo'ysa biz ham o'shanga tayyorgarlik ko'rib o'sha samarqandga bo'ladimi buxoroga qayerga bo'lsa ham dasтavka xudo xohlasa qilib beramiz qilib beriladish pul to'lovini kartaga tashlabbo'laveradi aka karta orqali tashlab bu tomonna chiqarib oi mashinada azizlar sizlarga iloji boricha masurxon <imitation> akamizni vaqtlarinio'sha topib sizlarga video olib yana to'liqroq ma'lumot berishga harakat qildik shuning uchun yana bir marta kelib sizlarga video olib ko'rsatib o'tib ketyapmiz ana qanaqadir savollar bo'ladigan bo'lsa yana uchinchi qismini chiqarishga harakat qilamiz avvalo masurxon akamga kattakon rahmat keyingi videolarimizni kutib qolinglar keyingi vidolarimizda sizlarga yangidan yang yangi g'oyalar yangi bizneslarchrva biznesi va ishlab chiqarish bizneslaridan iloji boricha yan yangilarnin sizlarga ko'rsatib etishga harakat qilamz sizlr bilan ha doimd rustam kosimov bo'di keyng videolarimizda ko'rihgunch sog' salomatda bo'lnglar videomiz oqsa klass tugmasini bosib o'z fikrlarini kommentariya yozib qoldiraizlar degan umidaman albatta kanalmizda mehmonlar bo'lsa pastga qizi подписаться tugmasini bosib qo'yiglar sog' bo'linglar